Bizlar bu xolani ortidan borishimiz. Da, bilmadim, lekin bu xolani ortidan borishimiz. Chunki xolani bo'yni 360 gradus aylanyapti. Mana, холодильник da ozroq ovqat bor. Ularni isitib yeb ol. Men qishloqda mahalla komiga borib xabar beraman. Xavotir olma. Tezroq qaytib kelaman, deydi. Mayli, ovqat yeylik. Da, холодильник da bizlarga atalgan ovqat bor ekan. Lamb testicles kabob. Mana qo'zichoqni ichagidan kabob ekan. Da, buni isitamiz mayli. Hayotda buni yemagan bo'laydim lekin. Uyda o'rganib chiq deydi. Ana ular lekin da raqsga tushib yopti diskoteka avjida. Diskoteka avjida tualet bor bu yerda. Yana nima bor? Bu yerda ham yotoqxona bor ekan, yotoqxona bor ekan. Yotoqxonada nima bor? Rasm bor ekan. Nima deydi? Mana u qari ayol meni olib keldi 2016-yilda o'lgan ayol ekan deydi bu deydi. A, bu 2016-yil o'lgan ayol rasmi bizlarni olib kelgan. What the heck? Qoch. Geni bossang qo'yasan deydi. То есть hozir bizlar bu yerga kelib olib kelgan ayol 2016-yilda o'lgan. Biz hozir 2025-yilda. U nimadan dalolat beradi? Meni ichagim qizdimi? Mayli, farq yo'q, ichakni yeylik, ketaylik, ichak shashlik yaxshi-da baribir. Da qora qo'zichoq sherda lekin. Qora qo'zichoq sherda. Qora qo'zichoq ketmayapti. Qora qo'zi. Yes. Yes, Slender. Bila, meni oldimga kelyapti. Qoch, qoch. Qayergadir yashirinishim kerak men. O'zini xonasiga yashinamiz. Shkafni ichiga kirdim, o'sib qoldim. Bo'ynini qarab, uni bo'ynini orqaga qaraydi kallasi bilan. Bilasizlar, mana shu turklarni, keyin mana shu o'zimizni o'zimizga yaqin bo'lgan o'yinlarda nimasi sal odam rostakam chinakam qo'rqitadi. Ularni mana shu jinlarga bog'liq bo'lgan o'yinlari yoki bir shunaqa insi jinslarga bog'liq bo'lgan o'yinlari katta ehtimol bilan rostdan sodir bo'lgan voqealar asosida yaratiladi-da har biri.